Ajoyib. O'tkirjon! Yusupov qutqardi. To'p uchun kurash. Ya. Goldek qabul qilamiz. Chetga yaqin joyda va Shahar chempionatidamiz. Shahar chempionati. Tabriklar. Do'stlar, orzuyimizga yetdik. 34 yil orzu qildik va bunga erishdik. Mehnat, shuncha sabr. Barchangizni tabriklaymiz. Butun O'zbekistonni. Bu hammamizning g'alabamiz. O'zbekiston isbotladi. Biz futbolda ham Osiyoda eng zo'rlardan birimiz. Ha, ramziy ma'noda O'tkir Yusupovni bizga ko'rsatishyapti. U bugungi uchrashuvning qahramoni. Sizni ham xursandman. Mana O'zbekiston jahon chempionatiga chiqdi. Ota-bobolarimiz ko'rmagan narsani biz ko'rdik. Mana uyiga chimlani ham ektirib oldim. Bolalaringni futbolist qilib tashlaymiz. Xudo xohlasa keyingi yilgi jahon chempionatiga hammamiz birga boramiz.